Bismillahirrahmanirrahim. Olamlarning Robbisi Allohga hamdlar bo'lsin. Sayyidimiz, Habibimiz va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga, ahli baytlari va sahobalariga salovatning eng afzali va tugal salomlar bo'lsin. Aziz o'zbekistonlik birodarlarim, Alloh sizlarni o'z panohida saqlasin. Avvalo sizlarni kirib kelgan muborak Ramazon oyi bilan tabriklayman. Alloh taolo mana shu oyni biz u sizlarga barcha islom ummatiga xayr baraka, rahmat, kushoyish, nusrat va aziz qilsin. Bu oy rahmat, mag'firat va do'zoxdan ozod bo'ladigan oydir. Bu oy keng bag'irlik, oliy janoblik va saxovat peshalik qiladigan oydir. Alloh barchalarimizning ibodatlarimizni qabul aylasin. Alloh Ramazon oyi ro'zalari, qiyomlari va Alloh taolaning kitobini o'qishda o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Aziz birodarlar, har bir vaqtning Alloh taolo tarafiga xoslangan o'ziga xos xususiyati va fazilati bor. Bu fazilatlar vaqt, kun va oyga qarab uning buyukligi turlicha bo'ladi. Oylarning eng afzali bu albatta Ramazon oyidir. Ramazon oyining buyukligi undagi juda ko'p foydalar va fazilatlar borligi bilandir. Tabiiyki, bu oydagi eng ulug' amallardan biri Qur'oni Karim tilovatidir. Wa qisasu salafina as-salih radiyallahu anhum min a'immatina wa ulama'ina wa qadatina. Imomlarimiz, ulamolarimiz va yo'lboshlarimizdan iborat salafi solihlarning Qur'oni Karimni o'qish borasidagi qissalari, ularning Ramazon oyini g'animat bilib, barcha ishlarni tark qilib, Qur'oni Karim tilovati bilan mashg'ul bo'lganlari ulamolarimiz kitoblarida juda ko'p vorid bo'lgan. والسير على منوالهم في قراءة كتاب ربنا وتفرغ أنفسنا لكتاب الله في هذا الشهر وجزى الله خيرا حكومتكم الكريمة حيث سهلت لكم وطبعت لكم القرآن الكريم Bu oyda Qur'oni Karimni o'qishda va vaqtimizning ko'pini u uchun bag'ishlashimizda olimlarimizga ergashishimiz va ularning yo'lidan yurishimiz lozim bo'ladi. Alloh taolo sizlarga keng yo'llarni ochib bergan. Qur'oni Karim Alloh taolo sizlarga keng yo'llarni ochib bergan. Alloh taolo sizlarga keng yo'llarni ochib bergan. Qur'oni Karim nashriga ruxsat bergan aziz hukumatingizni o'zi ajrini bersin. To'xtang. Qur'oni Karim nashriga ruxsat bergan aziz hukumatingizning Qur'oni Karim nashriga ruxsat bergan aziz hukumatingizga o'zi ajr bersin. Mana yaqin oylardan beri qalblarni sururga to'ldiradigan va ko'zlarni quvontiradigan yangiliklarni eshitmoqdamiz. Sizlarga bunday yengilliklarni yaratib berayotgan, yurtingiz bo'ylab Qur'oni Karimni keng tarqalishiga tashabbus ko'rsatayotgan va uning tilovatida sizlarga ko'mak berayotgan rahbariyatingizni Allohning o'zi mukofotlasin. Yaqinda mahalliy aholi farzandlari o'rtasida Qur'oni Karim va undan so'ng Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning hadislari bo'yicha musobaqa tashkil qilingani haqida quvonchli xabarni eshitdik. Agar menga taklif va fikr berish imkoniyati berilganda, men ushbu muborak o'lka ulamolariga o'tkazilgan musobaqalarni islomiy bilimlarning fiqh allati tad'amu dinana al-hanif hiya kathiratun walhamdulillahi ta'ala wa mutunaha muntashira فأدعو قادتها القادة العلميين في هذا البلد الكريم أن يقيموا المسابقة مصطلح الحديث
usuli fiqh, aqoid yo'nalishidagi fanlardan ham musobaqa o'tkazish ila bu fayz, baraka va manfaatni davom ettirishlarini taklif qilgan bo'lardim. Zero bu fanlarga oid kitoblar bisyor va keng tarqalgan. Bu fanlardan musobaqa o'tkazilsa, yosh avlodning din ilmlarini puxta egallashiga zamin yaratilgan bo'ladi. Va ular Qur'on, hadis ilmiga bu fanlarni qo'shgan ulamolarimizning ilm fan yo'lidagi uslublarini bilib, ular yurgan yo'llardan yurgan bo'ladi. So'zimning oxirida shuni aytmoqchi edimki, aziz tinglovchilar, ushbu muborak oyning yana bir xususiyati shuki, bu oy bizga ham ruhiy, ham jasadiy jihatdan tarbiya oyi. Bu oyning jasadiy tarbiyasi shundaki, bu oyda roza tutish orqali qorni och, kambag'al, muhtojlarni his qilamiz va molimizdan muhtojlarga saxovat qilib ihsonlar ulashamiz. Endi bu oyning ruhiy tarbiyasiga kelsak, roza tutish bu faqat yeb ichishdan o'zimizni tiyish degani emas, balki barcha yomon xulqlardan saqlanish degani. Misol uchun yolg'on gapirish, chaqimchilik, g'iybatdan o'zimizni saqlash. Shu ma'noda ushbu oy bizga mashq oyi hisoblanadi. Bu oyda razil odatlardan saqlanishga harakat qilamiz. Qolgan 11 oyda yolg'on gapirish, g'iybat, chaqimchilik, firibgarlik, o'g'rilik va boshqa yomon sifatlardan tiyilamiz. Alloh bizga bu oyni qolgan oylarda go'zal xulqlar bilan sifatlanish uchun mashq oyi qilib berdi va bu ila bandalarni ikrom qildi. Allohdan barcha yaxshiliklarga bizni muvaffaq qilishini, siz azizlarni go'zal mukofot ila siylashini va sizlarning yurtingiz va boshqa musulmon o'lkalarda bu xayrli ishlarning bardavom qilinishini hamda ne'matlarni mo'l qilib berishini yaratgandan so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.